Salom, hurmatli tinglovchilar. Sizlar bilan uchrashib turganimdan xursandman. Biz o'tgan safar sifat so'z turkumi haqida gaplashgan edik. Bugungi o'tadigan mavzuyimiz son so'z turkumi. Son so'z turkumi o'ziga xos xususiyatlari aynan nimada va aynan nima degani? Son narsa buyumlarning va shaxslarning son sanog'ini, tartibini va miqdorini bildiruvchi so'z turkumi bo'lib, uning savoli nechta, qancha, nechanchi kabi so'roqlarga javob bo'ladi. Son so'z turkumining o'ziga xos xususiyatlari nimada? Birinchi o'rinda shuni aytish muhimki, son so'z turkumi hech qachon yasalmaydi, lekin undan so'z yasash mumkin. Ikkinchi xususiyati, son so'z turkumi otlashish xususiyatiga ega. Uchinchisi esa, son so'z turkumi gapda aniqlovchi vazifasida va undan tashqari otlashganda ega va kesim vazifasida. Ot kesim vazifasida kelsa, demak kesim vazifasida ham kelishi mumkin. Son so'z turkumining xususiyatlari aynan shularda ekan. Endi son so'z turkumining o'ziga xos xususiyatlari aynan nimada? Ularga e'tiborni qaratib o'tamiz. Son so'z turkumida hech qanday yasalish yo'q ekan. Demak, unda qaysi tur qo'shimchalar bo'lishi mumkin? Son so'z turkumida faqatgina lug'aviy shakl yasovchi qo'shimchalarni kuzatishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni ularning ma'noviy guruhlaridagi ba'zi bir qo'shimchalar vazifasiga ko'ra lug'aviy shakl yasovchi qo'shimchalardir. Endi sonlar hozirgi kunda tilimizda nechta? Biz hech qachon takrorlamaydigan va bir-birini takror holatda ishlatilmaydigan sonlar hozirgi kunda tilimizda 23 tadir. Ya'ni biz bularga birlik sonlarni, o'nlik sonlarni va boshqa sonlarni kiritishimiz mumkin. Bu 23 ta son hech qachon bir-birini takrorlamaydi va sonlar yozuvda ikki xil holatda ifodalanadi. Birinchisi arab raqamlari bilan, ikkinchisi esa Rim raqamlari bilan. Biz bilamizki, arab raqamlaridan keyin chiziqcha qo'yish holati, rim raqamlaridan keyin esa chiziqcha qo'ymaslik holatlarini albatta kuzatganmiz. Endi tilimizdagi boshqa sonlar qolgan ana 3ta 23 ta sonning bir-birini takrorlashi asosida hosil bo'ladi. Endi sonlarning ichida biz bundan tashqari ma'nodoshlik, shakldoshlik holatlarini ham kuzatishimiz mumkin. Ya'ni 100 so'zida 3 so'zida, 40 so'zida biz shakldoshlikni, ya'ni amonimlik holatini kuzatamiz. Ya'ni 3 bu harakat va son. 100 bu ot va son. 40 bu harakat, ya'ni fe'l va son holatida namoyon bo'ladi. Endi sonlarimiz ma'noviy jihatdan nechta guruhga bo'linadi? Sonlar hozirgi kunda 2ta katta ma'noviy guruhga ajraladi. Biz bularga miqdor sonlar va tartib sonlar deb nom beramiz. Endi ba'zi bir darsliklarda bularning bo'linish holatlari turlichaligini kuzatishimiz mumkin, lekin baribir bu tasnifning mohiyatga hech qanday aloqasi yo'q. Miqdor sonlarni biz o'z ichida yana 5ta guruhga ajratamiz. Ulardan birinchisi sanoq sonlar, ikkinchisi jamlovchi sonlar, uchinchisi bu dona sonlar, to'rtinchisi taqsim sonlar, beshinchisi esa chama sonlardir. Tartib sonning o'zi esa alohida yakka guruhni tashkil etadi. Endi ularga birma-bir e'tiborimizni qaratamiz. Ulardan birinchisi sanoq sonlar bo'lib, sanoq sonlar albatta hech qanday vositalarsiz faqatgina narsa buyumlarning va shaxslarning son sanog'ini namoyon etadi. Misol uchun biz bunga 1 yoki bo'lmasam 10, 25 116 kabi sonlarni misol qilib kiritishimiz mumkin va ularda hech qanday usullar yoki bo'lmasam qo'shimcha vositalar ishtirok etmaydi. Ikkinchi guruhimiz bu dona sonlardir. Dona sonlar narsa buyumlarning va shaxslarning donasini sanash uchungina ishlatiladi va ularda vosita sifatida biz ta qo'shimchasini misol qilib ko'rsata olamiz. Bir, bitta degan so'zimizda misol uchun fonetik o'zgarish namoyon bo'lmoqda. Ya'ni bir so'ziga ta qo'shimchasi qo'shilgandan so'ng biz uni birta shaklida emas, balki bitta shaklida o'qiymiz. Bunda r tovushi t tovushi bilan o'rin almashmoqda. Endi ta qo'shimchasidan tashqari biz ba'zan leksik usul bilan bularga bosh, nafar,
Tup, litr, gram so'zlarini ham kiritib o'tishimiz mumkin. Bular aslida hisob so'zlar vazifasida tursa-da, lekin ta qo'shimchasi bilan bemalol o'rin almasha oladi va uning vazifasini namoyon ham eta oladi. 3-chi guruhimiz bu jamlovchi sonlardir. Jamlovchi sonlar narsa buyumlarining va shaxslarning son sanog'ini jamlab ko'rsatish vazifasiga ega va uni asosiy hosil qiluvchi vositalarga biz ov, ala, ovlon kabi qo'shimchalarni kiritishimiz mumkin. Bu qo'shimchalar bir sonidan qo'shilmaydi. Ya'ni siz agar bir sonaga ov qo'shimchasini qo'shsangiz, birov shaklida bu gumon ma'nosini bildiruvchi olmosh so'z turkumiga o'tadi. Demak, bu ov, ala, ovlon qo'shimchalari asosan 2 dan 10 gacha bo'lgan sonlar degan. Ba'zi adabiyotlarda esa 2 dan 8 gacha, 2 dan 20 gacha degan holatlarni kuzatishimiz mumkin va o'sha sonlarga yana qo'shiladi. Sonlardagi 3-chi guruhimiz bu taqsim sonlardir. Taqsim sonlar bu nima degani? Taqsim sonlar narsa buyumlarining taqsimlanish holatlarida namoyon bo'ladi va uning asosiy hosil qiluvchi qo'shimchasiga biz tadan qo'shimchalarini kiritishimiz mumkin. Tadan qo'shimchasi sonlarga qo'shilib, uning taqsimlanish holatlarini belgilab beradi. Misol uchun 10 10 tadan, 5 5 tadan degan shakllarda biz sonning taqsim holatini kuzatamiz. Keyingi 4-chi guruhimiz bu chama sonlardir. Bu oxirgi guruhimiz bo'lib, chama sonlar narsa buyumlarining yoki shaxslarning chama, ya'ni gumon holatida bo'lgan sanog'ini, tartibini va miqdorini bildiradi. Misol uchun, ularni hosil qiluvchi qo'shimchalarga biz lab qo'shimchasini, bundan tashqari larcha qo'shimchalarini kiritishimiz mumkin. Ming sanoq son bo'lsa, minglarcha chama sondir. Ya'ni bunda aniq miqdor ifodalanmagan yoxud bo'lmasa belgilanmagan. Demak, chama sonlardagi bu qo'shimchalar ham vazifasiga ko'ra albatta lug'aviy shakl yasovchi qo'shimchalardir. Endi miqdor sonning guruhlarini tugatdik. Tartib son nima degani? Tartib son narsa buyumlarining va shaxslarning tartibini bildiradi va biz buni nichi yoki bo'lmasam inchi qo'shimchalari yordamida hosil qilamiz. Arab raqamlaridan keyin albatta chiziqcha qo'yiladi deb aytib o'tdik. Arab raqamlaridan keyin qo'yilgan chiziqchaning o'zi nichi yoki bo'lmasam inchi vazifasini bajaradi. Misol uchun, 1-chi, 2-chi, 3-chi kabi so'zlarda bu holatni ko'rishimiz mumkin. Mana sonlarimizning ham jam 2 ta katta guruhini o'rganib chiqdik. Sonlarda bilamizki yasalish holati yo'q, lekin undan albatta so'z yasash mumkin. Sonlarda otlashish hodisasi nima degani? Otlashish bilamizki ot so'z turkumining tushib qolishi-yu, unga xos bo'lgan morfologik va sintaktik xususiyatlarning oldingi so'zga o'tishidir. Demak, bu holat sifat so'z turkumida yuz berganidek albatta, son so'z turkumida ham yuz beradi. Misol uchun, ikkinchilar bir qadam oldinga degan so'zimizda, ikkinchi qatorda turgan o'quvchilar yoki insonlar yoki odamlar so'zi tushib qolgan va unga xos bo'lgan ko'plik, egalik, kelishi kategoriyalari, ya'ni morfologik xususiyatlari va u bajaradigan sintaktik vazifaning hammasi bu yerda son so'z turkumiga o'tadi. Demak, bundan xulosa qilish mumkinki, son so'z turkumi ham otlasha olar ekan. Bilamizki, son so'z turkumining oldi da ko'pincha hisob so'zlar ham ishlatiladi. Hisob so'zlar bu nima degani? Hisob so'z sanoq so'z bilan sanalayotgan narsa buyum shaxsning o'rtasida keluvchi so'zlardir va ular bizda ba'zan numerativlar deb ham ataladi. Endi hisob so'zlarining qanaqa turlari mavjud? Hisob so'zlar uzunlikka mo'ljallangan bo'lsa, metr, santimetr, desimetr, kilometr degan shakllarda. Agar og'irlikka mo'ljallangan bo'lsa, gram, tonna, sentner kabi shakllarda yoki bo'lmasam yoshga mo'ljallangan bo'lsa, yosh, kun, oy, fasl, yil, oy, hafta shaklida maydon o'lchovini bildiradigan bo'lsa, eski tilimizda tanob, yangi ko'rinishimizda esa gektar yoki bo'lmasam sotix ko'rinishlarda namoyon bo'lishi mumkin. Demak, hisob so'zlar har bitta narsaga alohida mo'ljallangan bo'ladi va uning eski o'zbek tilimizda qanday ko'rinishlari bor va yangi o'zbek tilimizda qanday ko'rinishlari bor, ko'rib chiqishingiz mumkin. Eski o'zbek tilimizda sonlarning ifodalanishi ba'zan boshqa so'zlardan ham berilgan. Misol uchun biz bunga 3 ta quyidagi so'zni misol qilib kiritamiz. Ya'ni tuman so'zi,
Hazora so'zi yoki lak so'zi. Mana bu so'zlar hozirgi tilda qanday miqdorni bildiradi? Birinchisi, hazora so'zi eski o'zbek tilidan olingan bo'lib, hozirgi kunda 1000 degan songa to'g'ri keladi. Tuman so'zi esa hozirgi kunda 10 mingga, lak so'zi esa 100 mingga to'g'ri keladi. Ba'zan eski mumtoz adabiyotdagi asarlarda mana shu holatlar ko'zga tashlanadi. Demak, siz endi buni ham bilib oldingiz va uni tushunishda sizga hech qanday qiyinchilik bo'lmaydi. Endi e'tibor beradigan oxirgi jihatimiz sonlar tuzilishiga ko'ra albatta yana to'rt xil bo'ladi. Birinchisi sodda sonlar. Misol uchun biz bularga 1, 2, 3, 20, 30, 40 kabi sonlarni kiritishimiz mumkin. Keyingi guruhimiz bu qo'shma sonlar. Qo'shma sonlarda siz e'tibor beradigan jihat, qo'shma sonlar har doim ajratib yoziladi va hech qachon qo'shilmaydi. Biz bularga misol qilib 16, 25, 77, 116 kabi sonlarni kiritishimiz mumkin. Uchinchi guruhimiz bu juft sonlar bo'lib, ular bilasizki, har doim chiziqcha bilan yoziladi. Misol uchun 5, 6 ta, 3 ta, 4 ta kabi sonlarda siz albatta juftlashish hodisasini ko'rasiz. Va oxirgi guruhimiz takroriy sonlar bo'lib, takroriy sonlarda siz 1, 1, 2, 2 kabi ko'p so'zlarni ko'rishingiz mumkin. Va juft va takror so'zlar har doimgidek chiziqcha bilan ifodalanadi. Demak, son so'z turgu ham tuzilishiga ko'ra 4 ta shu guruhlarga bo'linar ekan. Agar siz son so'z turkumidan birorta savolingiz bo'lsa yoki shu mavzu yuzasidan o'z bilimingizni sinab ko'rish uchun test etmoqchi bo'lsangiz, albatta bizning @us sahifamizga murojaat qilishingiz mumkin. Keyingi darsda uchrashguncha, xayr, salomat bo'ling.